Yo va hammaga salom obunachilar. Bu Matsirkfey va bugungi videoda biz horror o'ramiz va bilmayman bu qanaqa horror, nimani bosish kerak, boshqacha tilda shekilli. Iye, voy Javlon, sen birinchi salomlashing kerak edi. Mayli, uzr, salomlashib ol. Yo va hammaga salom obunachilar. Bugun man Jonuzbek Pro, bugungi videoda esa horror shu o'ynaymizda, xullas salomlashuv. Zuri, Zuri, Zuri. Yo, hammaga salom aziz obunachilar. Bugun man Zu Hacker 777. Uni ismimni o'zgartirolmadim va skinimni, xafa bo'lmaysizlar. Bugun biz horror olamiz. Ketdi. Ket, to'zmaymiz va ketdi. Obunachilar ketdi. Birinchi man bosay, man unga bosaylikmi? Mhm. Bosvorga uch. Bosdim. Ishdan bo'lmadi. Man endi unisini bosay. Ey! Ey, jin! Ya. Aniga bosdim, yes. Ey, ey, urma! Uzr, man Anitga bosyapman knopkaga. Man bosdim nimadirga, lekin ey, mana bo'ldi, bo'ldi, ana. Ammo Ey, man xonanik bermadi. Qattasizlar? Ey, ey, obunachilar, nima bo'lyapti? Shu qo'rqinchli. Qatyapsizlar? Sizlar ham ani qatishda emas hozir o'la, ani o'lib bo'lmaylik. Hozir qora, ey, ana. Iye? Qayerdadir paydo bo'ldik, salom. E, militsiya ekan. Ja, militsiya emas, e. Man Politsiya. nima bo'ldi? Nima qilish kerak bu yerda? Iye, mani, endi maniki. Yo'q, qatmayapti. Manda ham nimadir, ey, voy, mana paydo Aka, qaramsalaring. Ey, kelinglar, endi выживание qilamiz shekilli. Militsiya, полицейский. Ey, kelinglar, mana orqamdan yuringlar. Yana полицейский orqamizda yuryapti. Ey, ha, U yaxshi. o'lib qolmasa bo'ldi. E, o'n yetti nimadir bor ekan, boraylik, ko'raylik. Ey, ha, ana ko'ryapmanmi? Nima? Yo, nima, shuni sindirish kerak. Qilaldim. Ichiga kir, ichiga kir. Ey, ocholmayapti. Mana ocholmayapti. Ey, urma. Man seni urgim kelmayapti, mani senga bilmas. Ishlamayapti. E. Ochib E, bo'lmayapti. полицейский qani? Bular taqiqlangan ekan. Ana Sani полицейский. bor ekan, nima bor ekan? Ey, ключ bo'ldi, topdim. Ey, bo'ldi, kel, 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 Javlon, kel. Och, och, och eshikni. Ay, kel, politsiya. Och. Turinglar. Bo'ldi, Ochildi. Obunachilar, qo'rqinchli bo'lyapti. Nima qilamiz? Bektinglar. I mana yerda yo'q. Raund bor. E, nima bo'ldi? Yuragim Nima menda hozir bo'ldi? kimdirda ketib yubordi. E, kimdir bu yerda paydo bo'lib, qochib ketdi. Ey, bitta steak bor ekan, uchalalar uchun. Men bittasini oldim. Ey, qornim o'zi ham ochadi. Mani qornim ochmas. E, urma! Shu qo'rqinchli. E, ana qo'rqma. Yuragim uryapti obunachilar, to'g'risini. Mani ham yuragim uryapti, Anitda obunachilar. o'tib ketgani va shu qo'rqinchli. Mana yerda kimdir bor edi. Endi raundga kirar ekanmiz. E, uxlaylik, uxlash mumkin ekan. Ey, day, day, day. Turinglar. E, manga joy yo'q ekan. E, unga joy yo'q ekan. Voy. Voy, turamiz. Obunachi. Uxlab bo'lmayarkan. Ikkita divanimiz. Qanday ochamiz buni? Obunachilar menga Ye, qo'rqinchli. ey, nimadir uzdim. Man Bitta unaqa narsa turibdi-ku, uzib oldim uni. Nimadir yozilgan ekan. Mana yana bittasini uzdim. Ko'chada hech kim yo'qmi? Yuragim uryapti. Ketdik, masa ko'chaga chiqaylik. E, полицейский turibdi. Man baribir politsiya. Ey, chiqib bo'lmayapti. E, nima qilamiz? Полицейский biz qo'rqyapti. E, qanday qo'rqiladi? E, jala, do'stlar. Ha? Hozir kimdir o'tib ketdi. E, qani? Mana yerdanmi? Yo'q, mayerdan. Maydon emas. E, ketdik, qochinglar, ey. E, bitta o'tib bo'lmayapti. Ay, nega bor? Qandaydir ochish kerak. E, raundga kiramiz, stop. Round kirib yozilib qo'yibdi. Buzish kerakda nimadir ochish uchun bir joyda bosish kerak, ochiladi. E, ochilmayapti-yu. E, mana shu qanday ochish kerak? Sindirib bo'lmayapti ham mana shu eshikni. Sindirib bo'lmayarkan. Obunachilar, Obunachilar shu E, mana yerda yana bitta kartina bor ekan. E, qanaqadir kartinalar tagida nimadir bo'lsa-ya, o'zi ko'ringlarchi. Ha, rostdan ham. Bo'ldi, bitta boshqa kartina yo'q. Mana ikkita eshikda bek. Nima qilamiz? Ko'chaga chiqib, omon baribir chiqib bo'lmayapti. Bloklar sindirsa bo'ladi. Biz meni qo'laylik operator. Ayo. O'shanchisi. To'xtab tur. Bu narsalar ketishman baribir. I, to'xta, sindira olasanmi? Ha, sindira olyapman. Umi qattiq. Kim? Islom. To'xta, sindirib ko'raymi? Yer rosa qattiq ekan, sindirib bo'lish bo'lmaydi shekilli. Yo'q, sindirib bo'ladi mana. Umi kech bo'ladi. Mana sinyapti. Qaysi eshikni? A, bu eshikni sindiryapsanmi? Ha. Bo'lmasa bu. Menga hech kim xalaqit bermay tursa, hozir yana boshqatdan sindirib olish kerak. No, yaxshi. Obunachilar, bizda skinimiz просто sizlarga to'g'ri ko'rinmayapti. O'zi yaramayapti hech qanaqa skin. Iye. Manda hali ham shunaqa ko'rinadi. Eshitdimi, bo'lmadimikan? Sinmayapti. Nima qilamiz? Divanlar ham sinar ekan. Mana ular ovoli bo'lmasa shu. Rostdan ham shu narsa sindirib bo'lmayapti baribir. Mana doskalarni sindirib ko'raylik. Sindirib bo'lmayapti. Yo'q, manitdagini sindir. Javlon, sen nimadir qilding, sindira olmadim. Yo'limdan chiqma. Yerda-chi, yer. Yana sindira oldim. Mana sindira oldim doskani. Sindira olding? Ha, kelinglar. Sindirilyapman. Ammo sen blokda oldingmi? Yo'q, blok olmadim, lekin sindira oldim. Mana bu yerda nimadir yotibdi. Sandiqda man qarachi. Ana. Qoch. Ana, unaqa narsa turibdi. Ochdim. Obunachilar qo'rqchi bo'lyapti. Uni yerdan kimdir o'tib ketdi. Qanaqa o'tib ketdi? Hammamiz urib kimdir ostidan o'tib ketdi, Javlon. Qo'rqinchli bo'lyapti lekin. Biz qanaqa komnatada turib bo'ldik? Biz boshqa joydamiz. Hech qayerda. Qo'rqyapman, Menga ham qo'rqchi bo'lyapti obunachi. Bu qanaqa? Qoch, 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 qoch. Qanday qochaman? Oldi, yordam. Mani Mani ham ushlayapti. Qaqatib paydo bo'ldi. Qaqatib urib qochdi, ha. Qo'rqib qochdi. Yo'q, bunachilar qo'rqib ketyapman. Ketdi. Ovqatim tugadi. Och. Ha, qoch. Endi kimdir paydo bo'ldi, eshitdilar, ko'rdilaringmi? Sandiqda kalit bor ekan. Orqaga qaytib bo'lmayapti. Nimaga? Orqaga rostdan qaytib bo'lmayapti. To'g'ri yuramiz masa. Yuragim uryapti. Qaysi bir eshikda? Qaysi eshikka ishlaydi? Mana eshikka ishlar ekan. Kim birinchi boradi? Men boraychi. Joni o'zbek roki bo'ldi. Qo'rqyapman bunachilar. Ketdi, paydo bo'ldik. Sandiqni ochchi. Kalit. Oldim kalitni. Buni to'la qo'rqinchli bo'lyapti. Video yoqsa like. Men boshqa joyda paydo bo'lib qoldim. Men qatib qoldim. Yo'q, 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 bunachilar nima bo'lyapti? Ha, mana hali ham turibdi. Yo'q. Obunachilar, Men uni urmoqchi bo'ldim. Mana urmoqchi bo'ldim. Mana ochiq ekan. Bitta shuncha sandiq ekan. Urma, to'xtab tur. Men hamma sandiqlarga qarab chiq. Steak bor ekan. Bittasini ber. Bitta 3-4 ta ekan. Mani kimdir urdi. Men urib qoldim bilmasdan. Topilmayapti. Mana bu kalit qanaqa eshikka? Iltimos, dars ovqatim. Mana mana. Eshikka mana. Yana. Mana. Voy, bilmasdan. Kitob bilan eshik oldim. Angel Harus Meti. Angel Harus Meti nima degani obunachilar? Menimcha shu angelda bizni qo'riqlash uchun. Shu rostdan angel bo'lsa Ana kerak-da, qanaqadir. tarjimada bu farishta. Obunachilar. Angel bu farishta. Ochildi. Mana. Секретный проход. Voy. To'xta, sandiqlarda hech nima yo'q ekan, qo'rg'on. Hech narsa yo'q ekan. Kiramiz. Yo'q, bunachilar qo'rqyapman. Kelinglar. Arqamdan yuringlar. Tusholmayapman. Nimadir bo'lyapti. Qoch, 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 qoch. Obunachilar ketdi. Ayam telefon qilib qoladi. Qayerqa yuramiz? Mana buyoqqa yuraylik. Mana shu yerdan chiqib qoldi dono. Yo'q, bu qaytar ekan. To'xtanglar. Aqqa yurishimiz kerak shekilli. Aqqa yurolmayapti. Aqqa yurolmayapti. Obunachilar, nimadir bo'lyapti. Topdi, topdi. Sinden terbik Obunachilar ketdi, nimadir bo'ldi. Tushinglar pastga, nimadir qilishimiz kerak. Bu tepaga chiqish-u, qanday baqa boramiz? Hangisi? Bunaqa borib Orqaga qaytyapman. Qanday nima qilish kerak? O'shada aqqa borib bo'lmayapti. Men yangi joyda topdim. Mana, mana qanaqadir shu ajoyib. Ha, rostdan ham yangi joy Islom baqa kel. Mana yerdan blokda. Qon, qon. Yo'q. Qon obunachilar. Mana yerda sindir, mana yerda 100% narsa bo'ladi. Yo'q. Mana bor ekan. Yo'q. Yo'q, bu yerga kirma, bu yerda unaqa ekan narsa. Bekitinglar. Kamalni bloklarda ko'pligini qara. Beket. Menda bloklar yo'q. Nima? Bloklar menda yo'q. Menda bor. Qo'yib bo'lmayapti, axir bo'pti. Nima qilamiz keyin? Qani? Mana yerga tushaylik. Yangi xona topdingmi? Yo'q, mana Ya, yana ana qonlar. Bor ekan. Mana yerda kimdir bor 100%. Rostdan ham shu yerda kimdir borga Mana o'xshayapti. ключ topdim. Ke, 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 ke. Ketdik. Ketdik. Aqqa, aqqa boramizmi? Aqqa boramiz. Manimcha Ketdik. Kimdir bor. Och. Mana. Bu yerda hech narsa yo'q. Bu yerda hech narsa yo'qmi? Man paydo bo'ldim. Qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch. Islom jinni bo'lma. Obunachilar. Uringlar, Uryapti. Uryapti mani. Urmayapti lekin. Yo'q, bor, qoch. Yordam beringlar, kim bo'lsin. Obunachilar, qo'rqyapman. Men uryapman xolos. Mayli, ikkinchi qismi yechaylik shu bilan. Ana, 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 ana. Ketdi. Qon. Yo'q. Obunachilar, nimadir bo'ldi. Obunachilar bo'lsin. Mayli, birinchi qismni tugataylik, ketdi. Obunachilar ikkinchi qismi hali chiqadi. Mana. Uni. Ana. Ana u. Yo'q, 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 yo'q. Mayli, obunachilar. Adam tilga qo'ydi. Mayli, obunachilar, hammaga xayr. Sizlar bilan mendim Sirkufay Prouz va bu videoda biz o'tdik, horror o'tdik. Mayli, obunachilar, agar o'tib bo'ldik, mayli. Xayrlashib olinglar sizlar ham. Hammaga xayr obunachilar. Bugungi videoda men Hacker 777 edim. Agar video yoqqan bo'lsa like va obuna bo'linglar. Ha, like va obuna qo'yinglar. Bo'ldi. Hammaga xayr obunachilar. Bugun men Jon O'zbek Pro edim. Mana yerda arvoh turibdi, xo'p. Ungacha kirmagungacha. Ana arvoh. Mayli, obunachilar like va obuna qo'yinglar. Ana yerda arvoh turibdi. Hammaga xayr.